Assalomu alaykum. Bizani hozirgi yangi chiqqan materialimizdan, yangi chiqqan tayyorlangan mana bunday holatdagi komplektimiz. Kuzgi komplekt, 2 iplik materiali, yoqa ko'rinishining tikilishi, qo'lni cho'ntaklari bor. Bir ikkida ikkalasida ham umumiy ko'rinishi mana bunday holatda. Narxi 90 mingdan, оптом ga olinish narxi. Juda ham chiroyli ko'rinadi. Hozir bilan juda sezoni, vaqti olib, оптом ga biz bilan yana gaplashsak, narxini gaplashamiz. Lekin hozirgi qo'yilgan narxi 90 mingdan buni. Ko'rinishi chiroyli, 3-4 xil rangda bor. Ranglari 3-4 xil, размер lari 6 xil размер da bizda bor. Kelaverasizlar, gaplashamiz. Kilosiga desangizlar, kilosiga chiqarib beramiz. Donasiga desangizlar, donasiga chiqarib beramiz. Ko'rinishi xuddi mana shunday holatda. Manzil: Farg'ona viloyati, Beshariq shahri, Sirdaryo ko'chasi, 46-uy. Sog' bo'lingizlar, salomat bo'lingizlar.